Benim ismim Abdülaziz İsamidin. Ben bu yıl 75 yaşga kirdim. Ben bu Keriyen nahiyesinde tug'ilib cho'ng bo'lgan. Ben kichik vaqtimdimi, mening cho'ng dadamninki kichik vaqtidimi shu o'rinning borligini aytib bergan. Bu qadimiy imoratni yaxshi saqlab qolish uchun davlat yani qo'g'iladigan madaniy yodgorlik qilib berkitdi. Hukumat yani qo'g'dash va bexatarlik uchun nihoyat ko'p ahamiyat berdi. Hukumat yani qo'g'dash uchun mablag' ajratib, yani yaxshi qo'g'dadi. Hozir nihoyat yaxshi saqlanib kelyapti. 于天县爱卡清真寺被自治区人民政府公布为自治区级文物保护单位，2013年被国务委员公布为国家级文物保护单位。为了更好保护文物，政府出资修缮，目前它被保护得很完整。 Mening ismim Abdukram Mahmud. Ben bu şu Qağlıq Nahiye Cami Məscidindeki xatibi. Cami Məscid 1540-yılı en dastlabki qitim qurilgan. 1860-yılı kengaytirib ishlangan. 1937-yılı, 2014-yılı, 2019-yılı cami 3 qitim remont qilingan. Cami Məscidimizdeki umumiy ko'lami bo'lsa 2781 kvadrat metr. Qurilish ko'lami bo'lsa 1968 kvadrat metr keladi. Cami Məscidindeki yasalish tarixi bir qadar uzun bo'lishi sababli 2019-yılı şu e'tiqodchi ommaga tixmi bexatar a'lo mulozimat qilish yuzidan qurilish mustahkamlash ilib berildi. Bu jarayonda buzg'unchilik qilish yoki chiqib o'tish ahvollari mavjud emas. Men şu 80-yillardan tartib men namoz o'qib shu masjidga kelyapman. Masjidimizning ichi qish kunligida bo'lsa issiq, yoz kunligida bo'lsa salqin, ozoda sharoitda namoz o'qib kelyapmiz. Aslida sharoitimizning ming'izda yaxshi bo'ldi. Hozir namozlarimizni xotirjam holatda o'qib kelyapmiz. Masjidimizga kirgan jamoatlarimizni hech kim kirmang demaydi. Biz bundan intayin razıyız. Ben müştevelikte tug'ilib cho'ng'ilab, masjidda namoz o'qib kelyapman. Yaqinqi bir necha yildan buyon masjidningki xatarlik yerlarini yanglab remont qilib berdi. Uningdan boshqa bir bo'lik aslanani saplab berdi. Masjidning hozir sharoiti shunday bak yaxshi bo'ldi. Biz hozir masjidga xotirjam namoz o'qib kelyapmiz. Hech qanday cheklama uchirmadik. Buningdan biz intayin rozi. 这就是重建的老满城西关大寺公祭现场。新教群众习惯性叫156队清真寺，原来的寺已经用了150多年，已经成危房，无法开展正常的宗教活动。新教群众也感觉到不安全，都暂时到周围的清真寺做礼拜。今年9月份，经宗教事务管理部门批准重建156队清真寺。 按照新教群众要求设计建设图纸，地下1层为库房，1楼为商铺，租金用来清真寺日常开支；2楼为净身房、卫生间、餐厅；3楼为大间，可容纳500人同时做礼拜。156的清真寺重建项目于今年9月开工建设，建成后整治面积1900多平方米，建筑面积4100多平方米。 经过非因疫情影响，按照工程进度，于2021年6月底竣工交付使用。